Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Demak, sizlar bilan management ta'limi bo'yicha mavzu darslarini davom ettiramiz. Management ta'limi bo'yicha mana ko'rib turibsizlar, kuzgi semestr bo'yicha modul tizimimiz bor va biz sizlar bilan navbatdagi mavzuni ko'rib chiqamiz. O'tgan darsimizda managementning rivojlanish tarixiga to'xtalib o'tgandik. Yodlaringizda bo'lsa, o'sha tarixiy rivojlanishi shart-sharoitlari, mutafakkirlarning fikrlari, maktablar, mana keyin O'zbekiston hududida yashagan boshqaruvga oid mutafakkirlarning fikrlari bilan tanishgandik hamda sizlar bilan oxirgi savolimizda, 4-savolimizda Yapon maktabi, Amerika maktabi, Yevropa maktabi haqida gaplashib o'tgan edik. Demak, bugungi darsimiz sizlar bilan managementning nazariy asoslari deb nomlanadi. Oldindan aytib o'taman, nazariya bo'lganligi uchun sal uzoqroq davom etadi va qayerlardir sizga zerikarli deb tuyulishi mumkin, lekin aslida diqqat bilan tinglashlaringizni so'rab qolardim. Demak, ikkinchi mavzumiz managementning nazariy asoslari. Ushbu mavzuda ham 4 savol bor va ushbu mavzu buxgalteriya yo'nalishi uchun 8 soatdan, demak, har bir savol 2 soatdan o'tiladi, iqtisodchilar uchun esa 4 soat bo'ladi va har ikkita savolimizni, demak, birgalikda o'tib ketishlari mumkin. Demak, 4 savol bor ekan. Pauzani bosgan holatda siz daftaringizga bu rejani tushirib olishingiz mumkin. Shuning uchun men o'qimay o'tib ketdim. Va darsimiz davomida sizlar bilan birgalikda har bir savolni yana bir bora takrorlab o'tamiz. Bugungi darsimizdagi kalit so'zlar boshqaruv, boshqaruv tizimi, management tamoyillari, boshqaruv usullari haqida. Adabiyotlarimiz o'sha. Demak, birinchi savol. Birinchi savol boshqaruv va managementga bag'ishlanadi. Demak, yana management so'zi haqida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, management so'zi inglizcha management so'zidan olingan bo'lib, o'zbek tilida boshqarishni idora qilish, tashkil etish, rahbarlik qilish ma'nolarini anglatadi. Endi bozor iqtisodiyotida korxonalarning boshqarish shakli hisoblanadi va management inson hayotidagi iqtisodiy, ijtimoiy sohalarni ishbilarmonlik asosida tashkil etish hamda boshqarish hisoblanadi. Ya'ni biz o'tgan darsda sizlar bilan ko'rib chiqdik. Ya'ni slaydlar tashlangan bo'lishi mumkin. Mana tashlangan ekan. Management so'zi bu aslida boshqarish degan ma'noni bildiradi va biz management darsida nimalar haqida to'xtalib o'tishimizni ham sizlar bilan gaplashib o'tgandik. Ya'ni aslida boshqarish juda keng tushuncha va management fanida biz sizlar bilan asosan korxonalarni boshqarish haqida, tashkilotlarni boshqarish haqida, xodimlar va inson resurslarini boshqarish jarayoni haqida gaplashamiz degan o'zaro kelishuvga erishgan, ya'ni o'zaro kelishib olamiz-da. Ya'ni siz hammalaringiz bunday olganda sodda tilda aytadigan bo'lsak, bo'lajak rahbarsizlar, chunki hozir mana 2-chi kursga kelib boshqarishni, managementni o'rganayotgan bo'lsalaringiz ayta olasizlar, masalan, 1-chi kurs 1 yil qanday o'tdi? Masalan, hammalaringiz, ko'pchiliklaringiz yodlaringizda bo'lsa kerak, kechagina 1 sentyabr kuni yoki 3 sentyabr kuni darsga kelganlaringiz va vaqt bunday olganda juda tez o'tadi, yana 3 yildan tez o'tib ketadi va xohlaysizmi yo'qmi siz ishlab chiqarishga borganingizdan keyin o'sha managementga oid yoki boshqaruvga taalluqli bo'lgan ba'zi kasb egalari bo'lib qolasiz. Shu sabab ham biz o'sha jarayonda insonlar bilan, xodimlar bilan, umuman tashkilotlar bilan qanday ishlashimiz kerakligini ko'rib boramiz. Inglizcha management so'zi boshqaruv degan ma'noni anglatsa-da, dastlab asov otlarni tushovlash ma'nosini bildirgan ekan-a. Demak, asov otlarni tushovlash. Endi bizda ham bo'lib turadi, masalan, ba'zi asov xodimlar bo'lishi mumkin, asov talabalar bo'lishi mumkin. Aynan o'shalarni tushovlash ma'nosini bildirar ekan. Ya'ni
ilmiy asoslangan holatda biz boshqaruvni qanday amalga oshirib borishimiz kerakligi haqidagi fan hisoblanadi. Ya'ni dastlab o'sha asov otlar tushovlash ma'nosini bildirgan bo'lsa, endi tasavvur qiling, bu o'sha tarixda 1000 yillar avval korxona degan narsani o'zi bo'lmagan, xodimlar tushunchasini o'zi bo'lmagan, faqatgina jang, jadal, ya'ni harbiy soha bo'lgan, o'sha harbiy sohada dastlab o'sha otlar juda aytaylik ehtiyoj sezilgan bo'lsa, o'sha asov otlarni tushovlash ma'nosini bildirgan. Keyinchalik bu atama ikki g'ildirakli aravaga nisbatan qo'llanila boshlangan. Endi qarang, uju takomillashib biz aravalarga o'tyapmiz. Endi mana oxirgi jumla, aynan biz sizlar bilan kelishib olganimiz, bugungi kunda esa gap odamlarni, jamoalarni boshqarish xususida boryapti deb aytilyapti. Shundan kelib chiqib, management so'zining ingliz tilining fundamental Oxford lug'atida, ya'ni yaxshi bilamiz, o'sha Oxford universiteti bor, o'sha Oxford universiteti tomonidan ingliz tilining lug'ati yaratilgan. Angliyada aytaylik, Oxford, Cambridge kabi universitetlar o'zlarining o'sha ta'lim sohasiga o'zini hissalarini qo'shib keladi. Aynan Oxford lug'atida shunday deyilyapti. Odamlar bilan muomala qilish usuli, tarzi, demak, bu management aynan endi bu yerda odamlar deganda o'sha xodimlar, ishchilar va hokazo, umuman olganda o'sha boshqaruv obyekti haqida gap ketyapti. Sizlar bilan boshqaruv obyekti, boshqaruv subyektiga to'xtalib o'tgandik. va hokimiyat va boshqaruv san'atini ham management deb aytganmiz. Ishbilarmonlikning o'ziga xos turi ham bu ham management va ma'muriy vazifa, ya'ni boshqaruvchilarning vazifasi bu management hisoblanadi. Management atamasi nomlari boshqaruv degan ma'noni bildiradi. Endi faqatgina o'sha boshqaruv bilan, umuman boshqarish bilan biz managementda hozir nima o'rtasida farqlarni hisobga olishimizni kelishib oldik. Ya'ni boshqaruv ma'nosini bildirsa-da, u keng tushuncha dedik. O'shanda faqat qayer-qayerlarni biz sizlar bilan foydalanishimiz kerakligini kelishib oldik. Va bilimlar sohasi, o'sha inson o'rganadigan bilimlar sohasi deymiz. Bu yerda o'rganadi deb ketibdi. O'rganadigan bilimlar sohasi deymiz. Ya'ni bitta mana siz bilan biz hozir mana o'rganayotgan bilimlar sohasi shaklida managementni o'rganamiz. Hozir sizlar bilan management nazariyasini ko'rib chiqayotgan bo'lsak, kelasi yil managementni mana boshqa bir nom bilan ataladigan fanida uchrashamiz. 4-kursga borib yana bitta fanida uchrashamiz. Xullas, bitirib ketgunlaringizcha birgamizda o'rtoqlar. Shuning uchun o'sha management ham bu ham juda keng bilimlar sohasi hisoblanadi. Shuning uchun siz ham boshida aytib o'tdik, o'sha oddiy buxgalter bo'lasizmi, iqtisodchi bo'lasizmi, farqi yo'q. O'sha odamlar bilan ishlaysiz, o'sha odamlar bilan muloqotda nimalarga e'tibor berishingiz kerakligini birgalikda ko'rib chiqaveramiz. Boshqaruvni amalga oshirganlarning ijtimoiy qatlami, endi o'sha menejerlar qatlamiga ham degan ma'noni bildiryapti aynan. Ya'ni management, endi ta'rif berishga o'tamiz. Management professional faoliyatning mustaqil ko'rinishi bo'lib, bozor sharoitida firmaning ixtiyoriy xo'jalik faoliyati natijasida moddiy va mehnat resurslaridan unumli foydalanib, mo'ljallangan maqsadga erishish deb ta'rif beriladi. Ya'ni biz sizlar bilan aytdik, o'sha har bir boshqaruvdan o'ziga yarasha xos maqsad bor. Maqsad nima? Maqsad foyda olish. O'sha korxona bo'ladigan bo'lsa foyda olish. O'sha ishlab chiqarish resurslaridan biz samarali foydalanishimiz kerak, imkon qadar ko'proq foydaga erishishimiz kerak. Agar foyda bo'lmaydigan bo'lsa, biz ishlab chiqarishimizni kengaytira olmaymiz, rivojlantira olmaymiz, xodimlarni rag'batlantira olmaymiz va hokazo. Management inglizcha boshqarmoq, idora qilmoq, tashkil qilmoq ma'nolarini beradi. Ya'ni o'sha tashkil qilish degan biron bir fan o'tib qolsalaringiz ham, masalan, ishlab chiqarishni tashkil etish yoki shunga o'xshagan, bu ham managementning bir qismi ekanligini hisobga olib qo'yaveringizlar, chunki o'sha
Bu ham tashkil etishda o'zi ham bu management. Endi bu managementning bitta funksiyasi tashkil etish, ya'ni rejalashtirish, tashkil etish, nazorat kabi funksiyalarimiz bor. Endi management ishlab chiqarish, tijoratni boshqarish bo'yicha ma'lum maqsadlarni ko'zlovchi amaliy faoliyat ham deymiz. Boshqaruv nazariyasi fani boshqaruv tamoyillari usullari vositalari va shakllarning majmuasi deymiz. Mamlakatimizning hozirgi zamon amaliyotida korxona va aksiyadorlik jamiyatlarining rahbarlik qiluvchi tarkibi dedik. Endi sal mana bu slaydga o'xshagan ta'riflar bu yerda berilyapti. Endi ma'ruza matnida turli xil matnlar uchraydi, o'shandan taqdimot tayyorlaganmiz. Shuning uchun takrorlanishlar ham uchrab qolyapti. Management atamasi bu zamonaviy tashkilotni boshqarishga nisbatan qo'llaniladi. Shu vaqtda esa boshqa maqsadlar uchun boshqa atamalar ham ishlatib kelinadi. Ya'ni mana qarang, zamonaviy tashkilot deyapmiz. Aynan ko'p zamonaviy tashkilotga borsangiz, haqiqatda menejer degan lavozim bor. Bugungi kunda menejerlar 2,5 milliondan 17-18 million so'mgacha oylik olishyapti va menejerlarga nisbatan talab ancha yuqori. Ayniqsa o'sha public relations sohasida ishlaydigan PR menejerlarga mamlakatimizda talab juda katta, marketing menejerlarga juda talab katta. Aynan shu sohada oylik ham o'ta yuqori. 18-20 milliongacha oylik olishyapti. Endi boshqa sohalarda esa o'sha management degan tushunchani o'zini tasavvur qila olmaymiz. Masalan, yaqin-yaqinlargacha qishloq xo'jaligida management degan mutaxassisligimiz bor edi. O'sha hukumat doirasida o'sha qishloq xo'jaligida management olib tashlandi. Sababi qishloq xo'jaligi o'zi zamonaviy tashkilotlar sirasiga kirmaydi. O'sha shu sababdan ham bu yerda managementni tasavvur qilish o'zi qiyin. Shunchaki yerda fermer bor va ishchilari bor. O'sha fermer agar haqiqatdan rivojlanib, shuni bir boy badavlat darajaga yetgan bo'lganda edi, menejerlarga nisbatan talab paydo bo'lardi. Lekin afsuski o'sha rivojlangan mamlakatlarda ham qishloq xo'jaligining o'ta boy bo'lib ketganligini biz guvohi bo'lmayapmiz, chunki qishloq xo'jaligi kam rentabelli sohalar sirasiga kiradi. Shuning uchun qishloq xo'jaligida management o'sha agrobiznes va investitsion faoliyat degan nom bilan qayta ochildi. Mana government administration deyapmiz, ya'ni davlat boshqaruvi, public administration ijtimoiy boshqaruvda foydalanadigan shunaqa tushunchalarimiz bor. Ya'ni government administration hozirgi bizda hokimiyatda ishlayotganlar bo'lsa, public administrationni biz bemalol ayta olamiz, o'sha ijtimoiy boshqaruv bilan shug'ullanadigan prezident qabulxonalarida ishlayotganlar deyishimiz mumkin. Aynan ular public administration bilan shug'ullanyapti. Endi zamonaviy management tushunchasi bu boshqaruv vazifalarini hal qilishning haqiqiy usullari majmuasidan iborat. Boshqaruv jarayonlari yerda modellashtiriladi. Qaror qabul qilish axborotli va texnik vositalar yordamida amalga oshiriladi. Ya'ni tasavvur qiling, mana aytaylik, qaror qabul qilishda osmonga qaraysizu aytasiz, "Ha, bugun ertaga yomg'ir yog'adi yoki yog'maydi" deysiz, to'g'rimi? Masalan, qaysidir belgilar qarab yog'ish yog'masligini aytasiz. Lekin agar axborot texnologiyalar bilan texnik imkoniyatingiz yaxshi bo'lsa-yu, o'sha ob-havoni o'zini ko'ra olsangiz, masalan, internetga kirib ko'rasiz. Agar yoki o'sha ma'lum bir soha vakillari o'zlari ob-havoni aniqlab bera oladigan bo'lsa, endi sizda zamonaviy menejment ishlayapti. Ya'ni shunchaki ertaga yomg'ir yog'adi degan fikrdan ko'ra axborotli usul, texnologik usul bu zamonaviyroq hisoblanadi va ko'proq samara ham beradi. O'zbekistonda nazariy va amaliy statistika, masalalar yechish, muhandislik ishlarining iqtisodiy matematik modellari amalga oshiriladi. Ya'ni zamonaviy menejmentda biz o'tgan darsimizda ham aytgandik, ko'z oldingizda zamonaviy korxonani keltirasiz, o'zi yetarli-da. Ya'ni hamma narsa ko'proq zamonaviy vositalar yordamida qabul qilinadi. Endi managementning o'ziga xos ko'rinishlari bor. Aynan mana zamonaviy managementdan biz boshladik. Keyingisi
moliyaviy menejment deyiladi. Ya'ni bu ko'proq o'sha moliyalarni boshqarishning barqarorligi, ishonchliligi, samaradorligini ta'minlashning majmuaviy tizimi hisoblanadi. Ya'ni o'sha moliyaviy menejment bilan kelgusida ko'proq buxgalterlarimiz shug'ullanadi. Aynan xorijiy mamlakatlarda buxgalter degan nomda o'zi yo'q, shunchaki moliyaviy menejer degan tushuncha bor. Ya'ni o'sha moliyaviy menejer o'sha hisob-kitob yoki moliyani boshqarish tizimi bilan shug'ullanadi. Keyingi tushunchamiz bu innovatsion menejment bo'lyapti. Innovatsion menejment hozirgi kunda juda ko'p ishlatilyapti. Ya'ni biz zamonaviy, moliyaviy degan tushunchalarni tushunadigan bo'lsak, albatta innovatsiya degan so'zni biz o'zi tushunib olishimiz kerak. Innovatsiya nima u? Nimasi bilan innovatsion menejment? Yoki zamonaviy menejmentda aytdik, zamonaviy korxonadagi boshqaruv desak, moliyaviyda o'sha buxgalterlarning ishlari nazarda tutamiz deb aytib ketdik. Endi innovatsion menejment nima ekan degan savol tug'ilishi mumkin. Shunaqa ta'rif berilyapti. Bu mulk egasi tomonidan innovatsiyalarning barcha turlarini rivojlantirishga kiritiladigan investitsiyalarni boshqarishning majmuaviy usuli deyilyapti. Biz mana keling o'sha innovatsion menejment bilan tanishib chiqamiz. Iqtisodiy adabiyotlarda innovatsiya tushunchasi bu avstraliyalik olim Schumpeter nomi bilan bog'lanadi. Ya'ni uning ikkita konsepsiyasi bor ekan, innovatsiya va diffuziya. Ya'ni avval innovatsiya paydo bo'ladi, keyin diffuziya hodisasiga uchraydi. Diffuziya nima ekanligini yaxshi bilasiz. Bu 7-sinf fizika darsida o'tilardi. Endi biz o'qiganimizda, ya'ni xonaga biror bir o'tkir hidli biror bir atir nima olib kelsangiz, o'sha siz borib hidlashingiz shart emas, bir 10 metr yoki 5 metr narxdan asta-sekin hidini sezasiz. Ya'ni nima uchun hisobiga sezasiz? Bu diffuziya. Ya'ni tarqalishiga, o'sha hidning nima bo'yicha havo qatlamida tarqalishi. Endi innovatsiyada esa biror bir yangilik, innovatsiya deydigan bo'lsak, o'sha yangilikning tarqalishi bu diffuziya hisoblanadi. Mana bu slaydda siz ko'rib turibsiz, innovatsiya nazariyasining rivojlanishiga asos solgan olim bu avstriyalik, asli Chexiyada tug'ilgan Schumpeter hisoblanadi. Demak, 1883-yilda tug'ilgan ekan. Ta'lim maskani Vena universiteti, Vena endi Chexiyaga bilan Avstriya chegaradosh va ko'proq chexlar asosan nemis tilidagi oliy o'quv yurtlarida borib ta'lim olishni istashadi, masalan Germaniyada yoki Avstriyada. Shu hisobiga bu kishi ham o'sha Venada ta'lim olgan. Endi aytishi bo'yicha har qanday yangi texnik qaror, texnologiya ishlab chiqarishni tashkil etish, yangi bozorlarning tarkib topishi, xom ashyo manbai bu innovatsiya deyapti. Ya'ni biror bir yangi texnik qaror chiqdimi, texnologiya chiqdimi, yangimi o'sha bu innovatsiya deyilyapti-da. Endi aytish mumkinki, biz qo'shimcha qilamiz, o'sha innovatsiya yangilik bo'lishi bilan birga bizga agar samara beradigan bo'lsa, biror bir samara beradigan bo'lsa, oldingi eski yoki eski vositalarimizga nisbatan samaraliroq bo'lsa yoki umuman yangidan vujudga kelsa ham bizni ishimizni yengillashtiradigan bo'lsa, biz uni innovatsiya deymiz. Qo'shimchasi. Innovatsiya bo'yicha Maloniyning 16%lik qoidasi bor. Ya'ni biz aytishimiz mumkin, innovatsiya bu yangilik dedik, lekin o'sha yangilik qachongacha yangilik degan savolga javob berganimizda hamma har xil fikrda aytadi. Masalan, 1 yilgacha, 2 yilgacha dedi, lekin aynan qachongacha degan savolga mana bu grafik javob beradi. Ya'ni bu diagrammaga asosan mana ko'rib turibsizlar, o'sha yangilik degan nimani ishlatyapmiz? Yangilik. Ya'ni innovatsiya yuzaga kelgandan keyin uni iste'molchilarni 100% deydigan bo'lsak, o'sha 2.5% iste'molchilar odatda buni tezkorlik bilan qabul qilishadi. Endi bu 2.5%lik qatlam shunday qatlamki, bu o'ziga to'q. Chunki u yangi yuzaga kelgan tovarning hatto ularga reklamasining o'zi yetarli. Bahosi shart emas ularga, chunki o'ziga yarasha
Boy badavlat deymiz mi endi? O'shanda yashaydigan kishilar yoki o'zini ishiga haqiqatdan kerak deb hisoblaydigan kishilar 2,5% tashkil etadi-da, tezlikda uni sotib oladi. Masalan, uchun biz eshitganmiz, aytaylik, qaysidir iPhone nechidir 11 mi masalan chiqqanda, hatto Samarqandlik mijozlar bor, Birlashgan Arab Amirliklari bozorlarida birinchilardan bo'lib sotib olishga harakat qilgan vaqtlar ham naqd internet saytlarda o'qiganmiz. Ya'ni u qarang, bitta nimani borib, Dubayga borib, o'sha yerda hammadan birinchi navbatda turib, o'sha yerdan qimmat bahoda sotib olyapti. Ya'ni ularga yangilikning, innovatsiyaning qancha turishining farqi yo'q, ahamiyatga ega emas. Bu 2,5%. Bularni biz yangilikni o'zlashtiruvchilar deb ataymiz. Yana 13,5% iste'molchi bu erta o'zlashtiruvchilar qatlamiga kiradi va bular ham o'sha innovatsiyani o'sha o'ziga kerak deb hisoblaganligi uchun, o'sha samarasini bilganligi uchun tezda ular ham o'zlashtirishga kirishadi va 2,5% bilan 13,5% ikkalasi birgalikda mana ko'rib turibsizlar 16% ni tashkil etyapti. Shu sababdan ham Maloniyning 16%lik qoidasi deyiladi. O'sha 16%lik bozordagi jami iste'molchilarning 16% o'sha mahsulotimizni xarid qilgandan keyin, endi buni marketologlar yaxshi bilishadi, o'sha mahsulotning 16% sotilishi yoki 16% iste'molchilar xarid qilishi gandan keyin innovatsiya endi innovatsiya deb aytilmaydi, shunchaki tovar yoki yangilik deb aytiladi. Bundan tashqari bozorda erta ko'pchilik o'zlashtiruvchilar bor, 34% shu bilan mana 50% bo'lyapti. Kech ko'pchilik o'zlashtiruvchilar bor va kechki o'zlashtiruvchilar 16% ni tashkil etadi yoki mana bu 16% ga umuman o'sha tovarni sotib olmaydiganlarni ham kirishimiz mumkin. Masalan, uchun mana hozir hammada smartfonlar bor, lekin haligacha ko'ramiz, iste'molchilarning ko'pchiligi oddiy telefondan foydalanayotgan holatni ham ko'rishimiz mumkin. Ya'ni o'sha smartfonlarga nisbatan munosabat hozir kunda mana bu kech ko'pchilik o'zlashtirish jarayonida yoki kechki o'zlashtirish jarayonida turibdi. Biz sizlarga ba'zi namunalarni keltirdik, aytaylik, ishlab chiqarishda innovatsiyalarni ishlatilishi bo'yicha, mana dronlar deymiz, GPS tizimi, datchik sensorlar, IQ texnologiyalar deymiz, ha, o'shalar bu innovatsiyalarga misollar bo'lyapti. Mana bu keyingi nimada aytaylik, o'sha axborot texnologiyalari yordamida qishloq xo'jaligini boshqarish jarayoni, aytaylik, traktorga ulangan, traktorda mana ishchiga ula, ishchini qo'lida nima turibdi, keyin o'sha fermada turib, fermerdagi nimalarning boshqaruv jarayoni, qishloq xo'jaligini boshqaruv jarayoni. Mana o'sha kompyuter dastur yordamida o'sha qishloq xo'jalik mashinasini boshqarish bo'yicha mana innovatsiyalar keltirib o'tilgan. Mana chorvachilikda innovatsion texnologiyalar ham bor ekan. Сельское хозяйство – это концепция, которая основана на использовании фермерами различных инновационных решений, позволяющих максимально автоматизировать сельскохозяйственную деятельность. А мы тут запарились, наш старина никак не дуется. Тут хитрость в чем? Когда нужно молоко, обычно дует корову. Приветствую вас на канале iNow Channel, и сегодня я вам покажу крутые примеры внедрения инновационных технологий фермерства и животноводства. Так, мы на курдык уже. Buni endi nimaga tashlab qo'yganman, taqdimotni bemalol ko'rib olishlaringiz mumkin yoki birgalikda endi nasib qilsa ikkinchi semestr offline tarzda davom ettirsak birgalikda yana ko'rib chiqamiz mazkur nimalarni. Umuman innovator menejer haqida fikr beradigan bo'lsak, u qanday bo'lishi kerak degan savolga mana bunaqa innovatsion mahsulot yarata olish kerak deymiz. Keyin kerak bo'lsa hozirgi paytda kadrlar transferi degan narsa ham paydo bo'lyapti, o'sha innovator mutaxassis borasida. Mana hatto O'zbekistonda ham kadrlar transferi amalga oshirilyapti, ya'ni bilimli, yaxshi
xususiyatli o'sha shuni sizni o'sha qaysi lavozimga qo'yiladigan bo'lsa, o'sha lavozimda siz rahbar ko'nglidagidek ishlab keta olsangiz, hatto O'zbekiston biznes sohasida ham o'sha kompaniyalar tomonidan kadrlarni o'zaro transfer qilish holatlari ham yuzaga kelyapti. Endi men eshitganim, ya'ni bir tadbirkordan o'z kadrini 50 ming dollarga transfer qilgan tadbirkordan shu mani yuzma-yuz suhbatda eshitganim. Demak, innovatsion yo'nalishlar haqida mana nimalar berilyapti, ammo xalqaro amaliyotda innovatsiya haqida ma'lumotlar berilgan, mana bu slaydda innovatsiyaning shakllanish bosqichi haqida ma'lumotlar berilgan, buni siz o'zlaringiz ko'rib olasizlar, chunki darsimiz cho'zilib ketyapti. Innovatsiyani turkumlanish haqida mana 23 bir slaydda berilyapti. Texnik texnologiya innovatsiya haqida, mahsulot va texnologik innovatsiyaning dinamikasi haqida ma'lumotlar berib o'tilyapti. Shuningdek, mana radikal innovatsiya degan tushuncha ham bor ekan, ya'ni o'sha raqobat bozorida raqobatga asoslanadi va ba'zi holatlarda o'sha innovatsiyamiz teskari nima deymiz, ta'sir ko'rsatadigan innovatsiyalar ham yuzaga keladida. Misol uchun mana aytishimiz mumkin, ko'pchilik hududlarga borsangiz, aytaylik gaz kam payti o'sha ham birinchi paydo bo'lganda innovatsiya bo'lganda, endi aytaylik gaz so'rib olish uskunalari deymizmi, endi shunaqa misolda, endi bu bitta hozir kelib qolgan shunaqa radikal kayfiyatdagi innovatsiyalar ham yuzaga kelib qoladi va ko'ryapmiz, mana nimada aytilyapti, xavf xatar va noaniqlik darajasi yuqori bo'lishi bilan ajralib turadi bunaqa innovatsiyalar va o'z navbatida o'sha sog'lom raqobatda ishlayotgan kompaniyalarga raqobatdoshlik qobiliyatining doimiy saqlanib qolishiga yuzaga keladi. Ya'ni ularni biz bemalol ayta olamiz, ular virusda, endi virus odamda esa o'sha antitana yuzaga kelishi kerak-ku. Xuddi shunday o'sha radikal innovatsiya paydo bo'lgandan keyin o'sha sog'lom raqobatda ishlayotgan korxona o'sha radikal innovatsiyaga o'zining javobini bera oladigan holatda ishlashi kerak. Bu o'sha raqobatdoshlik qobiliyatini doimiy saqlab turishga xizmat qiladi. Keyingi innovatsiya turi bu evolyutsion innovatsiya deyilyapti. Mahsulotning iste'mol qiymatini oshirishni ta'minlaydi, minimal xavf xatar bilan ishlash ishlab chiqarish xarajatlarini kamaytirish imkonini beradi. Ya'ni qaysidir o'sha mahsulotga asta-sekinlik bilan talab oshib boraveradi, ya'ni o'sha innovatsiyaga talab oshib boravergan sari o'sha innovatsiyamiz rivojlanib boraveradi. Aynan bu narsani o'sha smartfonlar bozorini misol qilib aytishimiz mumkin. Ya'ni yanada yaxshi, yanada imkoniyatlar ko'p bo'lgan smartfonga odamlarda talab baribir yaxshi bor demoqchimiz. Kombinatsiyalashgan innovatsiya bor ekan-a. Keyingisi innovatsiyaning asosiy 3 funksiyasi bor ekan, ya'ni qayta ishlab chiqarish, investitsiya, rag'batlantirish. Ya'ni innovatsiya o'sha biror aytdik, tovarimiz o'rniga yangi qaytadan ishlab chiqariladi, ya'ni ilgari qaysidir nima ishlab kelayotgan bo'lsak, bu qayta ishlab chiqarilib yanada yaxshiroq holatga keltirildi. Yanada yaxshiroq holatga keltirish uchun unga investitsiya kerak va o'sha yaxshiroq siz innovatsiyani yaratgan uchun to'lanadigan haq sizga rag'batlantirish bo'ladi. Ya'ni yangi chiqqan tovar, innovatsion tovar deymiz, odatda bozorda juda yuqori narxda sotiladi. Korxonaning innovatsion salohiyati haqida meni nima keltirilyapti? Endi shu o'rinda men yuqorida bir fikrda aytdim, ya'ni innovatsiya qachon o'zining innovatsiya degan nomini yo'qotadi degan gapni aytib o'tdik. Bu o'sha Maloniyning 16%lik diagrammasi bilan bog'lig'ida, o'sha ya'ni 16% iste'molchi mahsulotni sotib olgandan keyin yoki o'sha bozorni 16%ni qoplab bo'lgandan keyin innovatsiya degan nomini yo'qotadi degan fikrda aytdik. Bu bo'yicha ham o'sha Shumpeter 1939-yilda o'zining Ish davri degan asarida javob berib o'tgan ekan. Ya'ni turli to'lqinlardan iborat deymiz. Aynan qisqa to'lqin, o'rta to'lqin va uzun to'lqinlardan iborat. Va demak, birinchi to'lqinimiz bu 3-3.5 yil davom etadi deb aytdik. Ikkinchisi o'rta to'lqin 7-11 yil, ya'ni innovatsiyamiz
hozir kunda mana birinchi qissi ham o'zgardi deb ayta olsak bo'ladi. Chunki hozir 1 yilga ham bormayapti yangi tovar chiqishi. Uchinchisi uzun to'lqin deymiz, ya'ni Kondratyev degan olimimiz aytayapti, 48-55 yil davom etadigan innovatsiyalar ham bor ekan. Bunga nimani misol qilishimiz mumkin? Hozir kunda aytaylik, bemalol mana atom energetika sohasidagi innovatsiyalarni kiritishimiz mumkin. Ya'ni atom energetikasi qaysidir mamlakatlar uchun oddiy holat bo'lishi mumkin, lekin masalan O'zbekiston uchun innovatsiya. Ya'ni shuncha yil o'tgan bilan biz hali uni o'zlashtira olganimiz yo'q. Ya'ni iste'molchilarning 16% bu yerda o'zlashtirgani yo'q deb ayta olamiz. Shuning uchun bu uzun to'lqin. Texnologiyaning hayotiy davr modeli mana tasvirlanibdi. Innovatsion jarayonning vazifalari, bosqichlari, innovatsiya jarayoni ishtirokchilari, innovatsiya jarayonining chiziq modeli bor. Innovatsiya faoliyatining 4 bosqich modeli, innovatsiya faoliyatining asosiy yo'nalishlari keltirilgan. Ammo innovatsiya haqida juda ko'p ma'lumot berganmiz. Bemalol siz uni bilan tanishib olishingiz mumkin. Demak, savdo menejmenti, keyingi tushunchamiz innovatsiya menejmentdan keyin savdo menejmenti. Savdo menejmenti savdo korxonasi faoliyatining barcha asosiy jihatlarini boshqarish jarayonidan iborat bo'ladi. Ya'ni har bir savdo korxonasida ham o'ziga yarasha menejment amalga oshiriladi. U aniq savdo korxonasini rivojlantirish masalalari bo'yicha ratsionalroq boshqaruv qarorlarini shakllantirish, uning faoliyatini har xil yo'nalishlarni muvofiqlashtirish va bu faoliyatning yakuniy natijalari yuqori samaradorligini ta'minlashga qaratilgan. Bugungi kunda menejment taraqqiyotini biz o'tgan darsimizda ko'rib chiqdik. Aynan o'sha menejment tizimi bo'yicha davlatlarning rivojlanishini ko'radigan bo'lsak, o'sha Yaponiya, Germaniya, Shvetsariya yuqori uchlikni egallaydigan bo'lsa, 16-likda Buyuk Britaniya, buni o'tgan darsimizda ham gapirgandik. Keyingi o'rinlarda Singapur, Gonkong va Tayvan kelyapti. Demak, birinchi savolimizni yakunladik. Tanaffus.